لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عندما الأحكام كتاب دان درس مزدام الترامز روزة كتاب قتال خلي نوبة تاجي حديث عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قال أنس قلت لزيد كم كان بين الأذان والسحور؟ قال قدر 50 آية. أنس رضي الله عنه وزيد بن ثابت رضي الله عنه دان رواية قلنا دان بيت و دب ترجمة قلنا بيت وخطأ. أنس رضي الله عنه زيد بن ثابت رضي الله عنه دان رواية قلنا دان زيد بن ثابت أيتد لركي بز رسول الله صلى الله عليه وسلم بلن برقى سهر لك قلديك سنجرى نماز قطرديك ددلر. أنس رضي الله عنه أيتد لركي زيد تان İkisinin arası kança idi deyip soradım. Bu illik ayet miqdarı ça dediler. Bana bu yerde hazır Zeyd ibn Sabit radiyallahu anhudan rivayet kılın yaptı. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile seherlik kıludik. Keyin namaz götürdüler dedi. Hop Anas radiyallahu anhu aradaki azam bilen seherlikin arasındaki vakt kança idi. Degen de illik ayet miqdarı ça degenler. İllik ayet miqdarı ça degenler. Şeyh سعدي رحمه الله اتدلر كيف والعجب أنهم يوسوسون في الصيام ويشددون فيه والشارع قد سهل فيه وسامح. عجب لنا لي إيش شندك أدام لر ديبت روزة دا وسوسة تشب جدا هم قد تختر شادة وحالا كشريعة بو روزة بابدا نمخغان ينجلك بيرغان روزة بابدا كينجلك ينجلك بيرغان. ثم يصلون ولما يتحقق طلوع الفجر. لكن نماز وقت يكى جندا نماز وقت بامضة أنا خكر جان كل ما جان أنا خلما يترب نماز وخش ولا ورد. يعني روزة جا خد تخترب أن جا ألدن سهل لك ولا ديبت نماز جكى جندا عكسن جا نماز وقت كر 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 جان ما كل ما جان أنا خلما يترب ألدن ده نماز وخ ويا ديبت نماز مسألة سنة. والحال أنه لا تصح الصلاة حتى يتيقن يكي يتيقن طلوع الفجر تيقن لا يدخله شك بوجه ما. وحالا كي نماز صحيح بميد تا بامضات وقت كرغان لغن أنق 100% إنسان بلمك منك أنق وقت كرغان بلش يسكري مانا بنده نما بلو احتياط بولو نما خلش كري وقت كرغان لكي أقلش كري هيچ كانده شبه بمسلك كري حتى لو طلب الشهادة على طلوعه لشهيدة ديبت مدامی که بامداد وقت کردن لیگ گواهیک بیرسم مدت طلب کردن سه گواهیک بیرا بلدیگن درجه ده آنخ بلش کری وقت کردن که نماز خوش کری. اشو خت خطر لیگن مثلا نماز ده ینگل خراب وقت کردن کرمه گن بل مثلا قول ورد آدم لر دیابد. لیکن شریعت ینگلیک بیرگن روزه ده ایسه از لرگه خت خطر ولب آنچ آلدن احتیاط بابدن به سهل کلام زدیب آنچ آلدن سهل کوال شده بو شریعت که زدی ماش. لكن ما ترك الناس سنة إلا اعتاضوا عنها بدعة. لكن أدملر مضام كبر سنة ترك الشركة البتة أن إيوازقة بر بدعة نبهاي داخل الشهادة طيب بو الله ني سنة بر سنة سنة بوغا عملنا ترك الديزم ورنغان ما بر بدعة عمل كيب تشخاد. فإنهم أيضا يؤذنون قبل طلوع الفجر وينا وش شيخنا diyarlarda, şey ülkesinde bugün bu sekeri bamdat vakti kirişten aldın azan yetişedi. وَهَذَا لَا يُجْزِي bu kifaya kımaydı اِلَّا اِذَا وُجِدَ مَنْ يُؤَذِّنُ بَعْدَ تُلُوعِ الْفَجْرِ o kaçan kifaya kıladı elbette vakti kirgendi ki yani Allah'ta azan yetiliş kiri ama bamdatka vakti kirmesinden durup azan yetilse yu bamdat vakti kayıtıp azan yetilmezse bu kifayemez. Doğru şey إن بلالا يؤذن بليل دقين حديث كلاده بلال تندى أزان أيتده فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم ابن أم مكتوم أزان أيتكم يقدر هي بشوري لردي لجان إكما رت أزان أيت لجان لجبار وأقل بامضت وقتهم أزان أيتلب وينا قلنا أذن راح أزان أيتلسا شنو شيخ خمسة أيت بتكي بامضت وقت الله ده أزان أيت شرط بلان قلنا أذن أزان أيتلسا ما أما يوك وش قيام دقي آدم
qiyomini to'xtatib, tahajjudini to'xtatib, saharlik qilib olish uchun uxlayotgan odam turib saharligini qilib olishligi uchun Ramazon paytida nima qiladi? İkita azan aytib, birini bomdod paytida, birini oldinroq aytishlik bor. Lekin bu qachon shayx nimani inkor qilyapti? Shu oldin azan aytib, o'z vaqtida yana azan aytmaslik. Bomdod vaqti kirganda mana bu munkar ish deyapti. Summa ba'da zalika yahtajuna ila at-tanbihi ala tulu'il fajr bighayri al-azan. Keyin bomdod vaqti kirganda azondan boshqa yo'l bilan bomdod kirganligini bildirmoqchi bo'ladi, boshqa yo'llar bilan. Mana bu shariatga xilof deyapti. والعجب اقرار العلماء على ذلك undan ham ajablanarlisi ulamolarni bu narsaga iqror qilib inkor qilmasligi deyapdi bal amruhum bihi balki ba'zilar mana shu narsaga buyuradi hatta innahum ja'alu imsakiyatan li ramazon balki shu ramazon uchun alohida nima qilishadi saharlikni to'xtatadigan vaqtni alohida bomdod vaqtdan alohida ajratib imsak vaqti deb alohida belgilashadi. Fayaqulun al-fajru ala kaza wal-luzum ala kaza. Bomdod falon vaqtda og'izni yopish falon vaqtda bo'ladi deb ajratishadi. Wallohu ta'ala yaqul va holanki Alloh taolo va kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr deb shu bomdod vaqtigacha yeb ichishga buyurdi, ruxsat berdi. Va hada fi'luhu sallallohu alayhi vasallam va amruhu bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlarining fe'llari va buyruqlari. فهم ضاد الشرع وادملار اسا شريعتك خلاف ايش قلشتي فهو يحث على تاخير السحور وهم يحثون على تقديمه شريعت سحرlikni kechiktirishga targ'ib qilsa ba'zi odamlar esa saharlikni ancha oldin qilib olishga targ'ib qilishadi فافضل الصيام تاخير السحور وتعجيل الفطر روزاني eng afzali saharlikni kechiktirib og'iz ochishni og'iz ochishda esa shoshilish saharlikda kechroq saharlik qilib og'iz ochishda shoshilish bu eng afzal roza hisoblanadi. Fa kama anna man akhara al-fitra ila ma bayna al-isha'ayn aw a'zam min zalika mukhalifun lish-shar'i fa kadhalika man qaddama as-suhura bayna al-adhanayn aw a'zam mukhalifun lish-shar'i diyat. Xuddi fa kama anna man akhara al-fitra ila ma bayna al-isha'ayn bir kishi og'iz ochishini shom bilan xuftonni azonining orasiga kechiktirib aytsa ya'ni shomni azoni paytida ochish kerak edi-yu. Shu paytda shoshilib ochmasdan kechiktirib shomni azoni bilan xuftonning azonini orasida ochsa. Bu shariatga zidmi? Muxalifun lish-shar'a, shariatga xilof. Ya'ni ikkita azonni orasida axhara al-fitra og'iz ochishini ila ma bayna al-isha'ayn aw a'zam min zalik degani yoki undan ham kechiroq. Yo shu ikkita azonni orasida yoki ikkinchi azonga yaqinroq xuftonga olib borib ochsa biroq. Mana bu shariatga xilof ish qilgan bo'ladi. Xuddi ya'ni og'zini ochishda kechiktirib ochgan odam shariatga xilof amal qilgandek, og'zini yopishda ham ancha ilgari taqdim qilib yopib oladigan odam shariatga xilof ish qiladi demoqchi. Ikkita azonni orasi degani bomdod bilan xufton azoni. Aslida bomdod azoniga taqab yaqin saharlik qilish kerak edi. Uni oldinroq surib ancha oldin saharlik qilib olsa go'yoki xufton bilan bomdod azonining orasida saharlik qilib olgan bo'ladi. Bu shariatga xilof ish deyapti. Wa hada tashilun min ash-shari' fa as-siyamu la yaklaf man waffaqahu Alloh. Bu shariatdan bo'lgan yengillik, ya'ni kechroq saharlik qilinglar, ertaroq nima qilinglar, shoshilib og'iz ochishda esa shoshilinglar deyishligi bu shariatni bergan yengilligi. Roza deyapti, Alloh muvaffaq qilgan kishiga qiyinchilik tug'dirmaydi. Mashaqqat bo'lmaydi. Walihada hassa ala as-suhur va ta'khirihi. Shuning uchun shariatimiz saharlik qilish va ta'khirihi uni kechiktirishga undagan. Fa ka'anna al-insana qaddama ghada'ahu va akhara 'asha'ahu. Xuddi inson qaddama 'asha'ahu ghada'ahu. Tushki ovqatini nima qilgan bo'ladi? Ertaroq yeb olgan bo'ladi. Ashosini esa sal kechiktirib nima qilgan bo'ladi? Kechki ovqatini kechiktiribroq yegan bo'ladi. Fa iza tasahhara madha mu'zamun nahari aw kulluhu va nafsuhu la tatlubu shay'an. Inson saharlik qilib oladigan bo'lsa, saharlikning foydalaridan biri kunni aksari yoki hammasi qanday holatda o'tadi? Nafsuhu la tatlubu shay'an bir taomga ishtiho bo'lmagan holatda, ya'ni qiynalmasdan kuningizni o'tkazasiz deyapti saharlik qilib olsangiz. Lekin saharlik qilmasangiz yoki ancha erta qilib olsangiz, kunni yarimga yetmasdan inson holdan toyib zaiflashib qoladi demoqchi. Walihada idza tamarrana al-insanu alayhi lam yaklafhu. Shuning uchun inson bu narsaga o'rganadigan bo'lsa qiynalmaydi. Hatta innan nasa fi akhiri ramazon la yatakallafuna minhu. Shuning uchun odatda insonlar ramazonning oxiriga kelib qiynalmay qo'yadi.
Ramazonning birinchi kunlari odatda qiynalas. Lekin oxiriga borganda odatlanib qoladi. Bal ida tala'a faqaduhu li'ilfihim iyyah. Balki Ramazon tugashi bilan xuddi bir o'rganib qolgan narsangizni yo'qotib qo'ygandek bo'lasiz, chunki o'rganib qolgan bo'lasiz. O'rganib qolgan bo'lasiz. Va qawluhu qala Anas قلت لزيد كم كان بين الأذان والسحور قال قدر 50 آية المراد بالأذان الإقامة قال شيخ نما دي أبتلال منا شو حديثتاك عظام بلان سهر لكنا عرصتا قانچا وقت بارد ديگن جملان عظام إقامة بلان نما عرص سهر لكنا عرص دي تفسر قل يبت عظام دا مقصد إقامة دي يبت يؤيد هذا الفاظ هذا الحديث نما اجن إقامة دي تفسر قل يبمز باشقا rivoyatlar mana bu hadisni boshqa lafzlari buni quvvatlaydi. Fa fi lafz ba'zi bir lafzlarda nima deb keladi? Kam kana baynahuma. Ularning orasidagi vaqt qancha edi deb keladi. Va fi lafzin boshqa bir lafzda qala qatada qultu li Anas. Qarang, bu yerda qatada Anasdan so'rayapti. Abdul G'ani al-Maqdisi zikr qilgan lafzda Anas Zayddan so'radi deyapti. Anas Zayddan so'radi. Bu savolni so'ragan kim? Anas radhiyallohu anhu Zayddan so'radi deb ochiq aytibdi. Lekin o'zi Alloh ham Buxoriy Muslimda ochiq kim so'raganligi aytilmagan-u, mana bu lafz kelgan. Savol bergan odam Qotadadan nima? Anasdan rivoyat qilgan Qotada Anasdan so'ragan. Anas Zayd ibn Sobitdan emas, Qotada Anas ibn Malikdan so'ragan. Kam kana bayna faroghihima min suhurihima va dukhulihima fis salat. Qarang. Mana bu lafz ochiq. Ularning saharlikni qilib bo'lishi bilan namozga kirishini orasidagi vaqt qancha bo'lgan deyapti. Demak, saharlik bayna faroghihima min suhurihima, saharlikni qilib bo'lishi bilan dukhulihima fi sala namozga kirishi. Demak, namozga kirish shu iqomatdan keyin bo'ladi-da. Asosiy savol demak, azon bilan saharlik tugashi emas, saharlik tugashi bilan iqomatni orasidagi vaqtni so'ragan. Mana bu lafz shuni quvvatlaydi. Qala qadru 50 aya 50 oyat miqdoricha deb javob berganlar va hada ta'khirun azimun jiddan fa in 50 aya qadri rub'u juz'in bil qira'ati mutawassita deyapti. Qarang, 50 oyatni miqdori qancha? Qadru rub'u juz' deyapti. Bir porani 4dan 1iga to'g'ri keladi deyapti. O'rtacha o'qisangiz, ya'ni 5 bet. 5 bet. Haqiqatda 5 betni nima qila bilasiz? O'sha 5 daqiqa 6 daqiqada o'qiy bilasiz. Shayx aytgan, o'sha Shayx Husaymiy aytgan miqdorga to'g'ri keladi. Bu degani, qarang, saharlik nimagacha davom etgan? Vaqt kirguncha, shu azon aytiladigan paytgacha davom etgan. Keyin azon aytilgani, sunnat o'qilgani, go'yoki mana shuni orasida 5 daqiqa vaqt o'tdi desangiz, keyin to'g'ridan to'g'ri nimaga turilgan? Farzga turilgan degani. Ha, saharlik bilan azonning o'rtasida vaqt yo'q, balki saharlik shu saharlik nimagacha davom etgan? Ayni azon paytigacha davom etgan degani. Ularni saharlik qilib bo'lishi bilan bu degani vaqt kirdi degani azon aytilib, 2 rakat sunnat o'qilib, to'g'ri sunnatni yengilgina o'qiganlar, yengilgina o'qiganda ham shu 2-3 daqiqa ketadi desangiz ham, 4 daqiqa ketadi desangiz ham, ozgina muddat o'tib yana keyin nima aytilgan, qomat aytilib, keyin namozga kirilgan. Namoz o'qilgan. Demak, mana bu ayni o'sha bomdod vaqtigacha taqab saharlik qilish sunnatligini bildiradi. O'sha kechikgan nima saharlikni kechiktirib qilish sunnatligini bildiradi. Hadisdan olinadigan yana bir ba'zi foydalarga to'xtab o'tamiz. Hadisda saharlik uchun ham nima, ya'ni birgalikda jamoat bo'lib saharlik qilish sunnatligini ham olamiz. Faqat jamlanish iftorda bo'lmas ekanda, iftorlik emas, saharlikda ham jamlanib birga saharlik qilsa bo'lar ekan. Sahobalar tasahharna ma rasulilloh deyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga saharlik qildik deyishdan, demak, jamlanib birgalikda saharlik qilish joiz ekan deyiladi. Nima? Faqat iftorlikda emas. Xo'p, yana hadisdan olinadigan foydalardan biri bomdod namozi ertaroq o'qish sunnatligi. Chunki namoz vaqtini shu bomdodni namoz vaqti kirgandan, bomdod vaqti kirgandan keyin ertaroq o'qib olgan afzalmi yoki kun yorishguncha kechiktirib o'qigan afzalmi? Bu xilofli masalalardan aksar ulamolar g'alas paytida, ya'ni kun yorishmasdan turib, shu bomdod vaqti kirgan bomdod vaqtini avvalgi paytida o'qib olgan afzal deydi. Mana bu hadis ham shuni quvvatlaydi. Chunki hozir saharlik qilib bo'lishi bilan namozga kirishligini orasi 50 oyat miqdoricha deyapti xolos.
50 oyat miqdori bilan kun yorishib ketmaydi. O'zi bor yo'g'i 5-6 daqiqa deyapmiz xolos. Demak, bomdod vaqti yoki bomdod namozini ancha oldinroq vaqt kirishi bilan kechiktirmasdan o'qib olish sunnatligini olamiz. Bunga bir qancha dalillar kelgan, shulardan bittasi mana shu hadis bo'ladi. Mana shu hadis ham shunga dalil bo'ladi. Keyingi foyda saharlik vaqti ibodat qiladigan vaqt ekanligini olamiz. Buni qayerdan olyapmiz? Oradagi vaqt qancha edi desa, falon vaqt demayapti-da. Shuni sahobalar Qur'on o'qish bilan mashg'ul bo'lishganki, sahar paytida o'zlari odatlangan ish bilan o'lchab turib, 50 oyat miqdoricha o'qish vaqti deyapti. Demak, ular o'sha paytni Qur'on o'qish bilan mashg'ul qilishgan. Saharlik payti o'sha Alloh taolaga murojaat qiladigan, tahajjud o'qib, Alloh taolaga duo qilinadigan payt va Allohning kitobi tilovat qilinadigan payt. Va sahobalar ham shu bilan bo'lganligiga dalil, chunki ular shu bilan o'lchadi. O'zi asli sahobalar davridagi odat, mana bu hozirgi ayni daqiqa boshqalar u paytda hali vallohu alam bo'lmagandi. O'sha 1 soat 60 daqiqadan iborat bo'lishi va hokazo, mana bu shuning uchun ko'p hadislardagi sa'a degan gap bu yerda mutlaqo vaqtga ishlatiladi. Ayni biz iroda qilgan soat emas. Shuning uchun ularning davrida bir narsani o'lchamoqchi bo'lsa, o'zlari odatlangan fe'llar bilan nima qilishgan, o'lchashgan. Masalan, qodra halbi naqo deyishadi. Tuyani sog'uncha bo'lgan miqdor, shu muddatda falon ish bitirdi yoki o'sha muddat kutib turdi deb masalan shu bilan o'lchashardi. Yoki bo'lmasa qodro nahri jazur deyishadi. Bir tuya so'yguncha muddat. Bir tuyani so'yib, masalan, terisini shilib qancha muddat oladi. O'shan bilan o'lchashardi. Odatda shu bilan o'lchashardi, lekin sahobalar buni Qur'on o'qish 50 oyat miqdoricha deb Qur'on bilan o'lchashligi, demak, o'zlari mana shu amal bilan ko'proq mashg'ul bo'lganligidan darak beradi. Va yana oxirgi foyda bu hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning kamtarinliklari, sahobalar bilan birga o'tirib saharlik qilganliklari. Bundan nimani olamiz? Demak, ahli ilmlar, boshqalar jamiyatning ichida odamlarga aralashib, o'shalardan bo'ladigan kamchiliklarga, boshqalarga sabr qilib, ularni da'vat qilish afzalroq. Ulardan keladigan azorga sabr qilib, chetlamagandan ko'ra afzal deyishadi ulamolar. Lekin shu yerda bir narsaga e'tibor berish kerak. Ahli ilmlarni o'zi ham iloji boricha bu narsaga keng eshik ochvormaslik kerak. Chunki keng eshik ochilib ketsa ham odatda undan ko'ra muhimroq bo'lgan ishlardan nima qilib qoladi? Inson chalg'ib qoladi. Doim faqatgina dasturxon madasturxon munosabat va munosabat yurishga to'g'ri keladi. To'g'ri, odamlarda ham bu ahli ilmlarga bo'lgan bu xayrxohlik yoki yaxshi ko'rishlikdan masalan chaqirgisi keladi va hokazo, lekin ahli ilmlarni undan ko'ra oldida masalan muhimroq bo'lgan ishlar bor. Mabodo o'sha narsa bo'lib, masalan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan birga aralashib yurgan ekan deb turib, mabodo ijobat qilinsa ham iloji boricha vaqtini ko'p olmaslikka harakat qilish kerak yoki hatto ahli ilmni uyiga mehmon kelsa ham ulamolar nima deyishgan? Iloji boricha vaqtini olmaslikka harakat qilish kerak. Ya'ni hojat miqdoricha bo'lib, keyin tarqalgan yaxshi, chunki gohida buni ochiq ko'zi ayta olmasligi mumkin. Vaqtim yo'q deyishni. Bo'lib ham masalan juma kunlari xutba qiladiganlar xutbaga tayyorlanishi mumkin. Ayni siz kelib masalan payshanba kuni kechasi o'shanga tayyorgarlik ko'radigan paytda kelib uni vaqtini olsangiz, demak muhimroq bo'lgan narsa xutbada masalan minglagan odam eshitadi uni. Unga tayyorgarlik ko'radi va hokazo. Mana bu vaqtini olib qo'ymaslik uchun nima qilish kerak? Ularni ham vaqtini rioya qilish kerak bo'ladi. Shu bilan darsimizga yakunlaymiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka va natubu ilayk. Rasulullah. Abu Hanifaning shunday deyotganligini eshitdim dedi Abu Hamza. Agar Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih isnod bilan hadis keladigan bo'lsa, uni olamiz deyapti. Undan tashqariga chiqmaymiz deyapti. Alloh taoloni qiyomatda mu'minlar ko'rishi haqidagi hadisga nima deysiz? Deb Imom Shofiydan so'ragan paytda, har qanday hadis Rasulullohdan agar sahih kelsa deyapti, shu hadisdagi bor narsani aytaman va illam yablug'ni agar menga yetib kelmagan bo'lsa ham. Modom hadis sahihmi, shu hadisdagi narsani men aytaman deyapti.